Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Aziz tomoshabinlar, ushbu videomizda biz sizlar bilan UFC dagi qaynoq, mana qovurilib turgan xabarlar haqida gaplashamiz. O'ylaymanki, sizlarga qiziqarli bo'ladi. Qani unda tezroq ketdik. Demak, birinchi xabardan boshlaymiz. Men uchun ushbu xabar juda qiziqarli. Sizlarga bilmadim. Demak, Amanda Nunes Chris Cyborg bilan jang o'tkazadi dekabrda. Ushbu xabar sizlarga qiziqarli bo'lmasi mumkin, chunki qizbolalarning jangini uncha odam ko'rmaydi. Lekin do'stlar, bir narsani aytib qo'y, agar siz Amanda Nunesni bilmasangiz kimligini, aytib qo'yaman. U sizni to'kib qo'yadi. Ishonmayapsizmi? YouTube'ga kirib janglarini ko'ring. Xullas, kimda-kim qizlarning jangi qiziqarli emas deyotgan bo'lsa, mana shu Amanda Nunes bilan Chris Cyborgni alohida janglarini ko'rib olinglar. Bu gapingizdan qaytasiz. Chunki Amanda Nunesni janglari ba'zi o'g'ilbolalarni jangidan ming baravar qiziq va Amanda Nunes ko'proq nokaut qiladi ba'zi o'g'ilbolalardan. Birinchi ko'ringlar, keyin uzr qarorga kelinglar. Ha, aytgancha do'stlar, Amanda Nunes qizlardan eng yengil vaznda chempionka hisoblanadi. Xullas, Amanda Nunes va Chris Cyborg jangi dekabrda bo'lib o'tadi. Buni sizlarga mana yetkazib qo'ydim. Meni vazifam yetkazish. Keyingi xabarga o'tamiz. Do'stlar, Conor McGregor va Habibni jangi bo'lib qolsa yoki bo'lmasa yaqinda bo'ladigan janglar, mana avgustda jang bo'ladi. DJ Dillashaw va Cody Garbrandtning jangi bo'ladi. O'shalarga stavka qo'ymoqchi bo'lsangiz, AdinXBet'ga kirib stavka qo'yinglar. Chunki AdinXBet'da do'stlar, koeffitsentlar baland, pul qo'yasiz, ko'proq pul yutasiz boshqa saytlarga qaraganda. Futbolga, boksga, MMA'ga, xohlagan sport turizga stavka qo'ysangiz bo'ladi, koeffitsentlar haqiqatda baland. AdinXBet opisaniyada silka bo'ladi, saytga kirib bemalol registratsiya bo'lib, omadingizni sinab ko'ring. Ikkinchi xabarimiz do'stlar, Colby Covington, ya'ni Conor McGregorning dvayniga. O'zbekcha qilib aytganda Conor McGregorning Hasani, Conor McGregor va Habib Nurmagomedov jangi haqida o'zini fikrini aytib o'tdi. Colby Covingtonning fikricha, aziz tomoshabinlar, Habib Nurmagomedov Conorni raundni boshlarida parterga olib o'tib, charchatib, raundni oxiriga yetganda uni to'kib tashlaydi ekan. Qisqa qilib aytganda shunaqa. Buni sababi Conor McGregor bir paytlar Chad Mendes bilan jang o'tkazgan. Chad Mendes ham kurashchi, Habibga o'xshagan kurashchi. O'sha payt Chad Mendes Conor McGregorni rosa parterda urgan. A Chad Mendes urgandan keyin Conor McGregorni. Endi Habibni kurashi bilasizlar qanaqa darajada. Habib Nurmagomedov bemalol Conor McGregorni ustidan g'olib chiqadi ekan. Colby Covingtonning fikri bu. Xullas do'stlar, gapni ko'paytirmasdan o'sha Colbyning gaplarini mana o'zingizlar eshitinglar. Conor хорош, но я думаю, что он сторонний боец, да, я так считаю. 145-фунтовый Чед Мендес дрался с ним, будучи не в очень хорошей форме, и контролировал его в партере. А когда такой большой легковес, как Хабиб, или даже полусредневес проведет тейкдаун, да, Хабиб толстый полусредневес, то он должен почувствовать разницу в весе и большую силу в ударах, лежа на спине. Это совершенно другой поединок. Он проиграл Нейту, у которого в полусреднем дивизионе был рекорд 1-4 или что-то типа того. На мой взгляд, мне кажется, возможно, может быть, Хабиб проведет его в партер и таким образом доведет бой до победного конца, сказал Колби. Колби Ковингтон на фикере шунаха икен, кейнги хабар гетамыз. Do'stlar, keyingi xabarimiz bu Habibga tegishli. Habib Nurmagomedov o'zini ВКонтакте stranitsasida trenirovka qilayotgan videosi bilan mana bunday deb yozib qoldirdi. Жду, пока назначит бой, а точнее готовлюсь к защите. Но что-то они медлят с этим. А может они свое мутят? Как вы думаете, кого они дадут и кого бы хотели?
Mana do'stlar, eshitdinglar, sizlar hozir menga savol berishingiz mumkin. Konor Makgregor va Habibni jangi 6-oktyabrda, ya'ni Rossiyada 7-oktyabrda bo'lishi kerak edi-yu. Sen aytdingmi deyishingiz mumkin. To'g'ri, men aytgandim 6-oktyabrda bo'ladi deb. Lekin Konor Makgregorning sud ishlari bo'lib, hozir 6-oktyabrda bo'ladimi, bo'lmaydimi, bu hali noma'lumligicha qolyapti. Lekin 6-oktyabrda bo'lishi imkoniyati juda katta. Xullas do'stlar, UFC haqida shunaqa xabarlarida o'ylaymanki sizlarga yoqdi. Qaynoq, qovurilgan xabarlar, qovurilganda hidi yoqdi degan umiddaman, ya'ni xabarlar. Agar yoqqan bo'lsa do'stlar, like bosing va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammangizga 5 mi? 5.